Seni hayatında bu gün payda oldu mu? Men de bu narsani yaşır yapsam mı? Yok. Meni hayatımda hiç kim payda olmadı. Lekin ertege men ularga ko'rsatib qo'yaman. Nima qilmoqchisan o'zi? Xotirasi joyiga tushsa-chi? Keyin bizga muammo bo'lmaydimi? Uni xotirasi joyida, Jamshid. Menga qo'ng'iroq qilasanmi? Men yo'q deyman. Bo'ldi, borur. Bo'lmaydi. Sen ataylab qilyapsan. Ukeni muhabbati armon bo'lganmi? To'g'risini ayt. Yoki topkalar o'yinga yoqmayaptimi? Kutsa seni kutyapti. Men emas u. Qancha kutsa ham arziydigan qizsan-da, opa. Kutadi-da. Agarda bir kun dadang seni qarshingdan chiqsa-la, yig'lab yuborsang kerak. Ha. Yig'layman. Bilasizmi, Sabriya bilan Bonur ozgina tortishib qolishgan. Janjal sevgini yuragi. Menga qara. Anularning o'rtasida shunchalik yomon ish o'tganmi? Ochig'i bilmayman. Sabriyadan so'radim. Anig'ini aytmadi. Xiyonat qilayotganida tutib oldim dedi. Yo'q, ay. U yigit menga yomonlik qilmagan. Lekin xuddiki nimandir mendan yashirayotgandek tuyuladi nazarimda. Nimani yashirish mumkin? Bilmadim. Balki men adashayotgandirman. Seni u bilan baxtli bo'lishiga ko'zing yetadimi? Agar yo'q desam, nimadir o'zgaradimi? Yo'q desam, unda vaziyatga qaraymiz. Agar oralar yaqin bo'lmasa, tinch qo'yamiz. Biram bag'ris keng. Sen nima deb o'ylaganding? Yo'q. Shart nima bo'ladi deyishimni kutganmiding? Nima, men bitta shartga yopishib oladigan odammanmi? Ishqilib
shunaqa qilmasiz deb qo'rqib turgandim. Gap bu yoqda ekanda. Sizlar hali meni jahlimni ham o'ylab qo'yganmisizlar? Majburmas. Kayfiyatingizga qarab ish qilamiz. Bunchalik ko'ylimga qarash yo'llar shart emas. Ya, Sabriya xonku. Sabriya, bilasanmi singiljon, Jamol aka to'g'ri tushundilar. Biz Bonur akam bilan kelishib oldik. Singlim, o'zingni majburlama. O'zingni majburlashing shart emas demoqchi edim. Hammasi yaxshi. Unda yoshlar baxtli bo'lsin. Kunlar borgan sari zerkarli bo'lib boryapti. Kunlar borgan sari go'zal bo'lib boryapti. Chet elga qaytib ketsammikin deyapman. Qayerga ham ketardim og'ayni? Shunday shaharni tashlab ketib bo'ladimi? Bo'ldim, odam tutishi bas qiyin. U yigitni hech bo'lasi yo'lligi shunda ko'rib turgandi. Sen o'sha qizdan umid qilyapsanmi? Bu oddiy qiz-ku. Ana sherigi Rizo bor-ku. U ham bo'lmaydigan bola. Dugonasi Nastarim bor-ku. U har tomonlama chiroyli. Kelishgan qiz. Ahmoq. Aqlli. Taka saltang. Tarbiyali qiz. Nima deyapman? U bilan mashina yurgan bo'lsam, nima? Qanaqa sevgi bo'lishi mumkin? O'ylab gapiryapsanmi? Sevgimi? Men ham shu haqida o'ylayapman. Gaplashamiz. Hurmatli zamonamizni zamonaviy sevishganlar. Bizda ajoyib bir taklif bor. Sizlar nima deysizlar? Qanaqa taklif ekan oshna? Mana bizda bahor. Bir rafiqalarimiz bilan tog'ga borib, ochiq havoda mazza qilib dam olib kelmaymizmi? Zo'r fikr. Men buni ma'qullayman. Lekin sen bir o'zing emassan. Juftinga ham buni ma'qullash kerak. Sabriya boradi. Shunaqami? Bormagunicha qo'ymayman. O'zi qachonga reja qilamiz? Mana shu 2-3 kunda borishimiz kerak. Nima deysizlar? Boraman. Mana nihoyat davramiz qirolichasini roziligini ham oldik. Endi bugungi kundagi sarguzashtimizga sayqal beramiz. Jamol aka, salqinroq joyga ketamizmi? Qaynsa, hozir ketamiz. Zamonaviy oshiqlar, sizlar nima deysizlar? Boramiz, to'g'rimi? Bunaqa yurgandan ko'ra shartda yarashmasanglar bo'lmaydimi? Bo'lmaydi. Nima qilishni o'zimiz yaxshi bilamiz. Ha. Aralashganim uchun kechiring. Ha deb aralashavermang. Biz urushganimiz yo'q, to'g'rimi? Uzr. Kech narsa bo'lgani yo'q. Hammamiz birga boramiz. Qani ketdik. Bir kun Yulduz opa bilan seni yuzlashtiraman.
Menga qarang. Nima qilsangiz ham, ko'chani o'rtasiga chiqib o'ynasangiz ham, menga farqi yo'q. Kechirmayman. Men esa kechirishingni umid qilaman. Umid qilmang. Rizo shofyor emas ekanmi? Bilim turgandi. U shofyor emasligi aniq edi. Hamma narsa uniki ekanmi? Sen uchun xafaman. Lekin bilib qo'y. Rizo ming boy bo'lgani bilan umuman yoqimsiz. Unaqa yoqmaydi. To'g'ri kelishgan, yaxshi inson. Bilasanmi? Istasang u bilan gaplashib ko'rish mumkin. Aldamaydi. Gaplar yolg'on bo'lmaydi. O'zing tashqaridan ko'rganingda edi. Rosa kerilib ketganding. Qandaydir zavodlarni xo'jayini bo'lganding. Mayli ko'chaga chiqmasang chiqma. Bo'pti. Qarangchi. Yaxshi borib keling. Xo'p. Birinchi ish kuningiz zo'r bo'lsin. Kostyum shimingiz juda ham yarashgan. Rahmat. Sen uyda bo'l, xo'p? Agarda nimadir bo'lsa, qo'ng'iroq qilasan. Xo'p. Bugundan umuman menda xavotir yo'q. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Yaxshi o'tirgin, xo'p? Xo'p. Xo'p. Yaxshi boring. Nima bo'ldi senga? Biroz boshim aylandi. Kelganimizdan beri tinganing yo'q. Aylanadi-da. Mayli, men yaxshiman. Mana o'tib ketdi. Ha, yaxshi. Lekin maza qildik. Yur, mana bu yerda ozgina o'tiramiz. Mayli. Ke. Xo'sh, bugun ku senga yoqyaptimi? Juda ham yoqyapti. Sizni birinchi marta ko'rganimda bunaqa yaqin bo'lib ketamiz deb o'ylamagandim. Yo'q. Birinchi ko'rganingda meni yomon ko'rganmisan? Ha. Yo'q. Yo'q, birinchi ko'rganimda o'shnaqa deb o'ylagandim. Qanaqa? O'shnaqa-da, ayta olmayman. Nima, o'shnaqa? Ayt. Uyalaman. Voy. Sen uyalma. Aytaver. Aytmayman. Yo dedim. Mayli, men ham boshqa so'ramayman. Suv ichasam? Bo'lsa, yo demasdim. Unda hozir olib kelaman. Lekin do'kon uzoqda-ku? Uzoq bo'lsa nima? Hozir olib kelaman. Bilasanmi nimaga yonaman? Qani aytingchi, nimaga yonasiz? Sevgi olovida shamdek erib ketyapsan.
Kundan kunga tamam bo'lyapsan. Men bilan ishingiz bo'lmasin. Bu ketishda kasal bo'lasan, Sabriya. Aytdim-ku, men bilan ishingiz bo'lmasin deb. Siz men uchun hech kimsiz. Nima? Oldinlari kimdir bo'lganmidim? Yoki sevganing bo'lganmidim? Yo'q, adashasan. Sen o'sha jamoldan boshqasini sevmaysan. Sevolmaysan ham. Ular baxtli bo'lishyapti. Kundan kunga baxtlari quvvat olyapti. Sen bo'lsa, so'nib boryapsan. Menga shu kerak. Opam baxtli bo'lsa bo'ldi. Sen gul bo'lsang, jamol quyosh nuri bo'ladi. Quyosh nurisiz gul hech qachon ko'karmaydi. Qurigan gul hech kimga kerak emas. Menga farqi yo'q. Nima sen shunchalar bag'ri kengmisan? Bag'ringdagi muhabbatni yurib tashlaydigan darajada martmisan? Ha. Men shu darajada martman. Xo'p. Mart ekansan. Unda nimaga meni kechira olmayapsan? Chunki siz kechira olmaydigan darajada ish qilgansiz. Sizning qilgan ishingiz meni yuragimni og'ritdi. Jamol aka meni sevardilar. Ardoqlardilar. Hattoki uylanmoqchi bo'ldilar. Faqat onalari qarshi chiqdilar. Hech qachon meni kelin qilmasliklarini aytdilar. Siz bo'lsa nima qildingiz? Ular bilan til biriktirdingiz. Ularni pullariga sotildingiz. Nima qilay? Yulduz opa meni yoniga chaqirdi. Katta pul va'da qildi. Ozginasini berdi. Seni rosa yomonladi. Seni shu darajada yomonladiki. Pul bermasa ham senlarni ajratishga rozi edim. Kelib qarasam boshqa odam ekansan. Bir marta bo'lsa ham u qizning yaxshi tomoni bormi deb so'ramadingizmi? Hozir ahvoli qanaqa deb so'ramadingizmi? A? Yo'q. Sen haqingda bo'lmag'ur gaplarni eshitib, sendan nafratlanib ketganman. Tushunyapsanmi shuni? Keyin esa sotilgansiz. To'g'rimi? Ha! Sotilganman. Yulduz opa meni sotib olgan. Jamol ikkalangni ajratish uchun shunday qilgan. Bo'ldimi? Ko'ngling joyiga tushdimi? Nima qilgan? Kim nima qilgan? Qani gapiringlar, nimaga jim turibsizlar? Ko'nglim joyida emas. Nimadir bizga yaqinlashyapti. Farzand ko'rmasligim aniq-ku. Bir kun albatta meni haydashadi. Ko'ch-ko'ronimni yuklab uyimga tashlab kelishadi. Xo'sh. Keyin men nima qilaman? Uyda o'tiramanmi? Ulug'iga kelmasa uylanadilar. Ha. Boshqasiga uylanishlari aniq. Uylanmasalar bo'lmaydi. Keyin men nima qilaman? Yo'q. Yo'q, bunday bo'lmasligi kerak. Chunki buni ko'tara olmayman. Yo'q, ko'tara olmayman. Ah.
Ne kadar acayip ovoz. Chaqaloq ovozi. Uni ovozi. Namuncha sehrli bo'lmasa. Har eshitganda yuragim qapqirib ketadi. Erimda ham shunday bo'lsa kerak. Yig'layapti. Chaqaloqning yig'isi bir ham yoqimli. Beg'ubor. Beg'ubor farishta. Chachi qo'llarida dunyolar bor. Sizlardan yana qaytadan so'rayapman. Jim turmanglar, gapiringlar. Men hammasini eshitdim. Qani endi gapiringlar. Onam, rostanam shu ishni qilganmilar? Yo'q. Yulduz opa unaqa ish qilmaganlar. Ularning aybi yo'q. Siz noto'g'ri eshitibsiz. Men kechirsam noto'g'ri eshitmadim. Hammasini to'g'ri eshitdim. Sabr etmas. Narro borib tura olasanmi? Jamol aka siz. Sabriya. Endi ortamizda qiz bola yo'q. Qani endi gapir. Sen kimsan? O'zingni bos. Hozir gapirgan gaplaring rostmi? Buni borib onangdan so'rab. Onam haqida gapirishga haqqing yo'q. Onamni tilingga olma, tushundingmi? Nima? Sen hali pulga yollangan artistmisan? Ha, artistman. Lekin bu o'yinni rejissor onang. Yulduz opa bu o'yinga rejissorlik qilganlar. Sabri ikkalangni oralaringni ayirish uchun menga pul bergan. Men Sabriyani ko'rmasdan turib yomon ko'rib qoluvdim, tushunyapsanmi? Keyin esa yaqinlashdim. Bilsam onang aytgandek yomon emas ekan. Tushunyapsanmi? Uni rostakamiga sevib qoldim. Ha, Sabriyani sevaman. Hech kimga hech qachon yuragim bunchalar talpinmagan. Shunday ham men aytdormanmi? Gapir. Sevgan ekansan. Nima uchun unga haqiqatni aytmading? Aytmoqchi edim. Yulduz opani chaqirdim. Oradagi kelishuvni buzganligimni aytdim. Shu payt Sabriya meni ko'rib qoldi. Keyin bo'lsa boshqa bunaqa ish qilmasligingni aytgansan. Lekin ungacha sen Sabriya ikkalamizni ajratib bo'lding-ku, ablah. Sizlarning ajralishlaringga men sababchi emasman. Kim sababchi ekanligini juda yaxshi bilasan. Yaxshi qolinglar. Assalomu alaykum. Kel, Jamshid. O'tir. Xo'p. Mahmud, yaxshimikan? Ahvoli yaxshi. O'tiribdi. Tayinli biror gap aytdimi? Yo'q. Shunchaki havodagi gaplarni gapirdi.
insan iyilikten ders etmekçi bu dedi. Ha. Kahraman boyga ayt. Hammas joyda bo'ladi. Meni qo'yib yuboringlar. Qizim bilan xotinim kutyapti dedi. Qizi va xotin to'g'risida biror narsa demadingmi? Yo'q. Indamadim. Tez orada qo'yib yuboramiz dedim. Yana bir kun ishlab turamiz. Keyin qo'yib yuboramiz. Furqat odamlari ortingdan tushmadimi? Bechoralar. Bizni kuzatib yuribdi. U joyni ham kuzatishyapti. Lekin hammasi befoyda. Bechora kechalar bilan uxlay olmayotgandir. Axir katta umididan ayirdik-da uni. Yashirib nima qiladi? Undan ko'ra siz bilan kelishmaydimi? Shuni ayt. Sen bunaqa jasoratni qayerdan olgansan, Sabri? Hammasini bila turib chidadingmi? Majbur etdim, Jamol aka. Chunki rostdan ham Bonurni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasan. Sendagi kayfiyatga qoyil qolish kerak. Yaxshi ko'rasan. To'g'ri, yaxshi ko'rasan. Chunki ko'zlaringga qaraganimda mana shu yigitni ko'raman. Ko'zlaring aldamaydi-yu axir. Xotirmang. Kechirdim. Yulduz opadan ham izoh talab qilmayman. Ularni ham to'g'ri tushunaman. Har qanday ona o'z bolasini baxtini o'ylaydi. Menga qara. Menga qaraganingda ko'zlaringda o'zimdan boshqa odamni ko'rmayman. Nima qilyapsizlar? Jamol aka, siz menga suv olib kelish uchun ketgandingiz-ku? Ha. Suvga kelgandim. Qarasam, Bonur bilan Sabriya tortishib turgan ekan. Qisqasi men hamma narsani bildim. Aha. Sabriya Bonurni kechirdi. Rostdanmi? Zo'r bo'pti-ku. Shu desa, men ketishim kerak. Ishlarim bor, ulardan xabar olishim kerak. Keyin uyga boraman. Ha, tog' masalasi bo'yicha kelishdik. Demak, hammamiz tog'ga boramiz. Albatta boramiz. Boramiz. Intizor, uzr so'rayman. Ketishim kerak. Mayli, sizlar ham uyga boringlar. Maza qilib dam olinglar. Xo'p. Mayli, yaxshi boring. Ko'rishguncha. Xayr. Jamol aka bilan nima haqida gaplashayotgandinglar? Jamol aka, tashvishlanma. Opangni albatta baxtli qilaman deb turgandilar. Yo'g'i, albatta baxtli bo'lamiz. Sen ham baxtli bo'lasan. Endi ketamizmi? Yur, ketdik. Qizim, yaxshimisan? Uf, ko'rmaysanmi? O'sha kun yaxshi ish bo'lmadi. Ering uyda emasmish qilib? Yo'q, uyda emaslar, ishdalar. Shu Irina Feliyam juda tordi. Nima yomon gapirdim o'sha kuni? Tovba.
Yo sen ham meni yonimga olasan desam, ering yonini olib turishingni qara. Hey, ovqatni ham suzmasdan qo'ltiqlashib chiqib ketib qoldilaring. Endi nima qilay, oyi? Sizlarga qo'shilib erimni xafa qilaymi? Voy, voy, namuncha sherini himoya qilmasang. Bizdan ham ustun bo'ldimi shu ering? Undan ko'ra erinchi davolansin. Hozir ishlari yaxshi, mashina oldilar. Ha. Yo'q, kesakdan o't chiqibdi-da. Shu ishlari yurishmagandan keyin taksichilik qilmoqchimi deyman. Yo'q. Mashinani taksichilikka olganlar yo'q. U mashinada taksichilik qilib bo'lmaydi. Shunarli. Yuk tashiydigan mashinami? Yo'q. Yuk mashinadan ham zo'r. Kiyinishlari ham juda ham o'zgargan. Iya. Kecha er-xotin supermarketga tushib, rosa bozorlik qildik. Shoshma, shoshma. Gaplarim eringa ta'sir qilgan ko'rinadi. Bo'lmasam, shuncha narsa qayerdan paydo bo'lardi? So'rasam, keyin aytaman, xavotir olma, yomon ish qilayotganim yo'q dedilar. Buni tekshirish kerak. Menga qara, yana ering yomon ishlarga aralashib qolmaganmikan? Yo'q, telefonda gaplashayotganini eshitib qoldim. Zavodni egasiman dedilar. Voy, tovba, tovba. Ish qilib, uyimiz kuymasa bo'ldi. Kim Amerini direktor qilardi? O'zing ishondingmi shu gapga? Senchi qizim, tezda narsalaringni yig'ishtirib uyga kel. Tag'in ertaga shu yerining orqasidan qamoqxonaga ovqat tashib yurmagin. Oyi, nafasingizni issiq qiling. Ulug'bek akam unaqa odam emaslar. Bilib bo'ladimi qizim? Buni hoziroq tekshirish kerak. Bo'pti, oyi, keroq telefon qilaman. Tövbe. Bo'ldi Sabriya, asabiylashmagin. Bilasanmi, o'sha beman yigitga seni ikki dunyoda ham berib qo'ymasdim. O'zi o'sha Bonurni endi surishtirmoqchi bo'lib turuvdim mahallasiga borib. Yo'q. Ana endi surishtirishingiz ham shart emas. Opa, yana qayergadir ketyapmizmi? Ha, uydan o'tib ketdik-ku. O'tib ketdingmi? Endi gap bilan bo'lib bilmay qopman. Endi orqaga qaytish kerak, opa. Bo'ldi, hozir qaytaman. Xo'p. Olmas akani qahramon boyni oldiga kirib ketayotganda ko'rishibdi. Nomard. Baribir nomardligini qilibdi-da. Yaxshiyamki, olmas aka hamma sirlarimizni bilmaydi. Ayniqsa Mahmudga bog'liq hech narsa bilmaydi. Nima deys, xo'jayin? Uni jazolaymizmi? Ularni jazolab nima qilasan? Ular o'zini boshini o'zi yeb ketadi. Ularni xudoni o'zi urib qo'ygan. Oğlum, hali ham qahramonning qizi bilan uchrashyaptimi? Yo'q. Hozircha uchrashgani yo'q. Qizi o'g'limga, o'g'lim esa qahramon boyning qiziga ega chiqmoqchi. Jamol boshqa ishlar bilan band. Haligi oldizga kelgan intizori sinisini oldida o'ralashib yuribdi. Bu ko'ngil odamlarni nimalar qilmaydi. Mayli, nima bo'lganda ham yoshlar baxtli bo'lsin. Ularning aybi yo'q. Dadalarini qilgan ishi uchun esa farzandlar javob bermaydi. Meni tushunmagan tomonim, o'sha Bonur endi kelmaydi. Shunaqami?
Yok, aloqani umuman uzdim. Axir uni yaxshi ko'rarding-ku. Opa. Deylik, siz Jamol akani bitta qiz bilan tutib oldingiz. Agar o'sha qizni yaxshi ko'raman desa, nima qilardingiz? Jamol akam buni qilmaydilar. Ana ko'rdingizmi? Siz hatto bu haqda o'ylashga ham qo'rqasiz. Qanaq qilib xiyonatkorni sevish mumkin? Sevib bo'lmaydi. Jamol akam uni rostdan ham haydadimi? Ha, haydab yubordilar. Chunki Bonur meni ko'zlarimga qarab turib, o'sha qizni sevishini aytdi. Qo'llari qaltirab, gulruhimni yaxshi ko'raman dedi. Yo'q. O'ngdan yura qol, opa. Yana esingdan chiqib qoladi agar. Ertalab uni ogohlantirgandim. Mana uyimiz, bilasan, yana o'tib ketmaylik. Ehtiyot bo'l. Ana, uyimizga ham kelib qoldik. Opa? Qayerga ketyapsan? Uyimizga? Uyimiz bu tomonda-ku? Bu tomon dedi-yu? Ha? Bu yerdan aylanib o'tamiz degandim. Gapimiz qizidi-yu? Ha, to'g'ri. Ha, yur ketdik bo'lmasa. Ha, mayli, ketdik. Menga qarachi. Opa, bu ikkinchi marta bo'lyapti. Nima ikkinchi marta bo'lyapti? Uyimizni adashtirib qo'yishingda? Xayolim joyda emas. Bo'ldi, opa. O'sha bonorni o'ylab siqilma. O'ylama o'shani. Xo'p. Yur. Yur, ketdik. Oy, tinchlikmi? Hozirgina opam bilan gaplashdim. Xo'sh. Juda ham yomon xabar aytdi. Qanaqa xabar? Opam haydabdimi? Ha, yo'q. Anu pochem bor-u, o'zgarib qolganmish. Mashina olganmish. Hey, uygacha har kuni to'lib toshib kelyotganmish. Ha, yaxshi-ku. Karzinkadan bozorlik qilayotganmish. Tushunmadim, buni nimasi yomon, oy? Yaxshi yashayotgan bo'lsa. Kechagina yirtilgan patinkasini tiktirgani ham pul yo'q edi. Nima, lotareyasiga yutuq chiqibdimi? Ha, omadlari kelgandir. Axir bo'lishi mumkin, oyi.
Shubhali o'g'lim, o'zicha menga achiq qilib yomon ishlarga aralashib qolgan bo'lsa-chi? Ertaga qing'ir ishi qiyig'i chiqsa, qamalib ketadimi?